Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bilaman, o'zimiz mashinalarni minib zerikkansizlar. Kelinglar, bitta Angliyani brendini ham ko'rib qo'yinglar. Bu brend biz uchun yangilik, lekin 24-yilda 240 mingta mashina Yevropa bo'yicha sotilgan, 870 mingta mashina dunyo bo'yicha sotilgan. Avtomobilimizni juda ham ko'p qulayliklari bor. Misol uchun, авто холд, ручник knopkada, 360 gradus kamera, tepalikdan tushish rejimi, ballonlarimiz Michelin, hattoki faralar ham oddiy emas. 8 ta diodli linzali optika turibdi. Yo'lingizni вообще dahshat yoritib beradi. Video ko'rib o'tirishdan foyda yo'q. Undan ko'ra avtosalonimizga kelib, hayotda avtomobilimizni ko'ring. Avtosalonimiz aeroport tomondan kelishda Qumbozor svetoforiga 500 metr yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan. Hammanglarni kutib qolamiz.